Assalomu alaykum. Opa, yaxshimisiz? Va alaykum assalom. O'zing yaxshimisan? Sirrochli bitta yordamimiz kerak bo'lib qoldi-da. Tinchlikmi? Ha, bitta Nozira mehmonim bor edi, ayol kishi. O'shani kutib olib mehmon qilish kerak-da. Uka, bilasan-ku, men unaqa narsalarga yo'qman. Padda yig'masiz bo'lmaydi, opa. O'zim ham ishdan ulgurib chiqib boraman. Mayli-ki, meni yonimda pulim yo'q edi. Puldan xavotir qilmang, hozir kartangizga pul tashab qo'yaman. Siz ana keliningizni tug'ilgan kunini o'tkazgan restoranimiz bor-ku, o'sha yerga boravering. Tezroq faqat. Xo'p, mayli. Tinchlikmikan? Pul tushdimi, opa? Ha, tushdi, lekin ko'p-ku. Bitta o'tirishga shuncha pul ishlatib yuborasanmi? Nozik mehmon deyapman, ovqatlarning eng qimmatidan ayting. Pishirlik qilib sharmanda qilib qo'ymang yana. Xo'p. Faqat $100 bir kunda qilib beraman-da. Yanami? Keyin safar ham shunaqa qilsangiz, uyni boshqa kishiga berib yuboraman arindaga. Endi erkak kishi so'raolmayman, ha deb. Charchab qolmadingizmi, opa? Yo'q, hamma narsa tayyor. Puling ortib qolyapti. Menga kartangni tashab qo'ysang, keyin o'tkazib qo'yaman, xo'p? O'zida turib tura qolsin. Ha, mayli. Mehmoning qani? Shu yerda? Chaqir. Ha, siz mehmonim. Hazillashma. Nima hazillashaman? O'zimni opamni mehmon qilishim mumkin emasmi? Tug'ilgan kuningiz bilan, opa. Rahmat. Ha, aytmoqchi. Anchadan beri niyat qilib yurdim. Bu bir xonali uy kaliti. Mendan sizga sovg'a. Rahmat. Men xijolat qilmaman, buni ola olmayman. Nimaga ola olmaysiz? Qochgandan keyin jiyanlarim bilan bizga ko'chib o'ting desam, o'zingiz rozi bo'lmadingiz. Ukangiz bo'lib turib, bunaqa ijara ko'chib yurishingizni xohlamayman. Ota-onamiz ruhi shod bo'lsin desangiz, mashina olasiz. Rahmat. Voy, buncha ko'p ovqat aytib oldingiz? O'zing-ku vahima qilding. Endi yeysan. Yo'q, men bunaqa ko'p ovqat yeyolmayman. Bo'lmasa sizga o'xshab semirib ketib qolaman-ku. Sen meni suymiz deyapsanmi? Tushiraman hozir. Oling.